Endi көзден аққан яш енді, жашларға себіл аударылған төшенді, аударылған төшенді, қошаятқан өрті қазай, та көргенше қош енді. Ай бәлән тауда беліме, ай қошылайын қылыма, қойныма тәңтәйләдім, Müsir елді өліме. Ай, есен барсаң, есен елге, ғазарым, тірі деп айтыңмар қалған ұлым. Ай, бұл гүлге қонады, айтқан гәпі ұданады, Құдайым башқа ұтанады, көрің енді қыртағат, қырмәті зынданды әйленіп, құбла таманға жөнелі. Oqsoqollar jo'nab ketaversin, gapni bu yoqdan eshiting bir. Mamlakatda katta mulla bor edi, oti Ibrohim edi. So'ng oldingi gapni ham shu Ibrohim aytgan edi. Lekin qiyomat qiladi, shu yekin odam qachon bo'lsa sening boshingni juladi degan gap asli Ibrohimdan chiqqan edi. Shunda podshoning qahri kelib, julanda zahri kelib, uyingga yurib betobiq, sen mulla emas ekansan, mulla ekansan. Mana shuning qo'lida o'ladi deb eding, ikkovini ham baylab keldim-ku. Ikkovini ham qo'limga olib keldim-ku, qachon o'ltiraman desam, o'ltiraman, shularni qo'shib seni ham o'ltiraman deb buni ham zindonga tiqqan edi. Bu oqsa zindonda yotib, Yusuf bilan Ahmadga bor yo'g'ini aytib, lekin oqsa dardlashib yotgan edi. Ana endi bu yoqda qarang, 6 oydan keyin bularni boshini kesamiz, go'shtini qo'shamiz deganda haligi vazirning gapi podshoga ma'qul bo'lib, shunda turib Qiron podsho turib aytdi, endi dedi, bularning orqasi izlab kelayotgan bo'lmasa, so'rab kelayotgan bo'lmasa, bularni dedi o'ltirsam o'lib ketadi, qiynalib o'lsin dedi. Necha yil qachon o'ladi dedi, shu zindonda chiriydi qoladi dedi. Ana zindonda yotaverdi, aka aradan 5 yil o'tdi. Lekin 5 yilgacha qanday bo'ldi? Yusuf bilan Ahmadni olib kelayotganda podshoning qizi Yusufga oshiq bo'lib qolib edi. Ana shuni Yusuf zindoniga kalizlarini o'zi kelib, bu yoqqa haytlagan kishi bo'lib, u yoqqa haytlagan kishi bo'lib, jup-jupdan jup-jup narsa, har narsa jup qilib tashlab ketar edi. Bir kuni Ibrohim mollamdan o'tirib edi, shunda turib dedi, podshoning qizi menga oshiq bo'lgan dedi, men uchun non olib tashlaydi dedi. Shunda turib Ahmad aytdi, yo'q, menga oshiq bo'lgan dedi, men uchun tashlaydi. Yusuf aytdi, yo'q dedi, menga oshiq bo'lgan bo'lsa kerak dedi. Men kelayotganimda shu ko'shkning ustidan bir qarab o'tdi dedi. Ay sharshat bo'la ketdi. Shunda yana niyat qilay ketdi, qani kimga oshiq bo'lsa, sho'l sog' salomat esan shu zindondan chiqadi deyishdi. Ana olsa, aradan qancha vaqt o'tdi, hal o'tdi. Qizni non olib kelishda Ahmad bilan Yusuf bir tomonga pisib turdi. Shunda podshoning qizi nonni olib kelib, zindonga saya solib qoldi. Yusufni ham ko'rmadi, Ahmadni ham ko'rmadi, non tashlab ketdi. Ana qanday bo'ldi mulla dedi, sizni yaxshi ko'rmayman ekan, menga qarab yaxshi ko'rmaydi ekan dedi. Menga ber degan narsani bermaydi ekan, meni azab sanda qilmaydi ekan. Endi sen tur dedi Ahmad. Ahmad jarqa turib turdi, mulla ham qarang'a o'tdi. Yana podshoning qizi aylanib bir nazar soldi. Buni ham ko'rdi, bunga ham non tashlamay o'tdi. A sen ham men qator to'y ekansan, senda ham bir narsa yo'q ekansan, sen ham bu yoqqa tur dedi. Ana Yusuf chiqib turib edi, Yusufga nonni tashlatdi o'tdi. Shunda Yusuf ana dedi, sog' salomat eson omon chiqsam, shu podshoning ham qizini og'arim bo'lsin dedi. Ana shundan bir men qoshini qog'ib, qovog'ini kerib, Yusuf bilan uchovining ovqatini shu podshoning qizi xo'p dachirib, zindonbonlarni sotib olib, qo'liga tilla tanga berib, nonni berib, ovqatini bag'ib berdi. Ana aradan 5 yil o'tdi. Bir kuni 5 yildan beri men darak bo'lmagandan keyin yana haligi g'ozlar aylanib qoldi. Shunda turib mostaning bittasi turib aytdi, "Ho" dedi, taqsir dedi. Oldin ham qonqillab dedi, 40 ta g'oz dedi, yarim kechada aylanib zindonning boshida turib, zindonning ichiga kirib yana yo'nib ketib ketdi dedi, ko'zimdan ko'rib edim. Bu qonqillab kelayotgan g'ozlarim shu Yusuf Ahmadning g'ozlari dedi. Ana dedi, shular dedi Yusuf Ahmaddan xabar olgani kelgan bo'lsa kerak shular dedi. Bormi yo'qligini bilgan bo'lsa, bilib kelgan bo'lsa kerak. Shunda galam berganni qo'ydi. G'ozlar keladi, g'ozlar bo'lsa otasini dedi. Yana o'zi razm soldi, agar dedi g'ozlar kun botishga qarab dedi, Zandigar mamlakatiga qarab uchayotgan bo'lsa, ondan keyin dedi Yusuf Ahmad birdan darg'ab ketarsilar dedi. Bu Yusuf Ahmadning xabarchisi xat tashitgani bo'ladi dedi. Ana g'ozlarning o'risi qo'ndi, bunisi qo'ndi. Shunda mamlakatda yildan necha vaqtda men O asir bo'lib yotganini, necha vaqtdan beri man Misr Qanshohning qo'lida azob chekkanini bir g'ozning bo'yniga yozib, shundoq o'chirib beldida, endi xo'sh jonivor, borsanglar Oqtashilga kirsanglar, shu xatni, bo'yningdagi xatni tag'ab oppoq yeshanga olib borib bersanglar dedida. Ana shunda g'ozlarning bir galasi pastlab uchdi, bir galasi Yusuf bilan Ahmadni ko'zi qiymadi, shu o'rtada qoldi. Shunda podshoning qahri keldi, qushlar qayoqqa uchdi, qushlar kunbotishga uchdi. Abg'udaga deydi. Shunda qushlarning yarmi qor edi. Berganlar yaqinlashib kelsa, qushlarning yarmi turibdi. Taqsi dedi, xabarchi yetdi, hali qushlarning hammasi turgan ekan, esamon turgan ekan. Bu begona g'ozlar ekan ol deydi. G'ozlar shuni bilgandan ikki bo'linib turgan ekan. Jonivorning buyog'ini otganini otdi, qolgani qoldi. Uchgani uchdi. Bunisi o'yoq ketdi, bunisi o'yoq ketdi. Tez tichqanlik ekan dedi. Ha, bittasini yarimtasi qoldi, o'lam kun chiqargan uchdi, kun botar uchgan yo'q tasi dedi. Oradan 6 yil o'tdi, 6 yilda Ibrohim mulla sahar sahar yotib oh tortib berdi. Shunda Ahmad qoshiga kelib, qon ta'siri nima uchun oh tortdingiz desa, voy attang-a, men bir kecha yotib tush ko'rdim dedi. Shu tushimda senga bir bayon qilsam. Qanday tush dedi? Ana shunday tush deb tushni bayon qilib turgan ekan. Çölde boş gördüm ay. Çolgam çolgam yatkan yana boş gördüm. Kabatımga bermen kelgin Yusufcan. Babam ölsün seher seher tış gördüm. Yara, g'ayibdan pirlar keldida shayladi. Ay hayot vaqtida ko'ngil shayladi. Ay baxtim qara o'zim qoldim zindonda. Ay 2 oyda zindondan ozod ayladi. Alla deyman aql hushim olmag'nay. Jahmonning yo'llarga meni solmag'nay. 2 oyda zindondan ozod qildi ya Yusufjon, ikkovganing bo'lmag'ini. Sen eding o'zingga ishqiyar, av yana av qolgan av tuyalar. Ay hammang evduvda vafodor. Ay tog'alar jonim elingda, yig'lading nayda zor zor. Ta qiyomatgacha xo'sh endi. Aylayinda boshim, qayerda qoldi qarindoshim? Kechaya o'lavriya sirdoshim, tog'malari yursam yo'ldoshim. Yiqilg'ayotganda beldashim, yiqilayotganda beldashim. Ta qiyomatgacha xo'sh endi. Ay Ahmad canım yem çekdaşım ey. Maydanda bile yürgenim, ko'zlama qo'shdi urg'og'im. Qahriya kesaya pilladi, birdan. Emchak tashimay xo'sh endi. Erkin bir suyib yurganim ey. Ay yuragay bag'rini dog'ladi, o'taday bo'lib bo'zladi. Qoshida o'tirgan Begahmad akasining so'ziga yig'ladi. Balanday tovning toshini bilmadi qilya qishini. Onday dema deb jilaydi ay, og'ag'a taylab boshini. Ay balanday tovning avishi, qovrusin qanqara og'ishi. Bulam bir xudoning ishi, birov bal birovdir boshi. Ketayat beri yig'lashib ay, keldi g'ozlarning tovushi. Marangay qavrangay eshiga, saltanat sultana eshiga. O'limay tushdi yaranlar, ikki boltirning boshiga. Zavlimay tushdi do'stlari, titrab birov tishiga. G'aqillab kelib ey tovushi. Aylana berdi ey boshiga. Maydana maydana kelganday, yana xudoyima berganday. Ochilmay gullari solganday, dushman baloga qolganday. Qirancha bugun o'lganday, qora bir g'azg'a Ahmadjon tog'am Oqtoshdan kelganday. Alvana alvana so'ylaydi, yurakay gaplari jaynaydi. Dushman aylardi qiynaydi. Ay Oqtoshdan tog'am kelganday, qarag'an g'azlar o'ynaydi. Xudoyim mavdara berganday, lashkarlarini tizganday, dushmanning bag'rini ezganday. Kechaya kunduza yo'l tatib, kechaya kunduza yo'l tatib, mehnatni boshqa olganday. Ikkinchi yan deb kelganday, g'azlar o'ynaray qarag'ina. O'limlar bizdan qochganday, qiran shah bugunay o'lganday. Qavrangay xalqning eshiga, tillaya o'tajdara boshiga. Ay ura ur qilib yekavini, ko'ndalang qildi ya do'stlar. Mana bir darding qoshig'i. Darding qoshig'i olib bordi. Yekoning ham bo'yniga jip soldi. Shundan turib Quransham aytdi. Qani dedi yekoving dedi.